O'ylab ko'rganmisiz? Allohni eng rahimli zot deymiz, a? Eng hamma narsada buyugi Alloh deymiz. Nimaga unda insonga xato qilishga qo'yib beradi Xudo? Nimaga unda insonni xato qilib, uni ortidan azoblanishiga qo'yib beradi? Gap shundaki, biza inson, biza unutamiz. Biza unutamiz Alloh bor, bu dunyoda inson bor va ularning o'rtasida shayton borligini unutamiz. Shayton va Allohning o'rtasidagi ahdni unutamiz. Unutamizki, Alloh barchasida eng buyugi ekan, ahdida turuvchilarning eng buyugi ham Alloh. Shayton bilan ahdi bor Xudo. Insonga ixtiyor bergan Xudo. O'sha ixtiyor bilan inson shaytonni ham yo'lini tanlab biladi, Rahmonni ham yo'lini tanlab biladi. Ixtiyor bizada. Lekin rahim tushunchasida hech qanaqa shubhaga o'rin yo'q. Ming shaytonni yo'lida bo'ling, ming shaytonni aytganini qiling. Birgina Xudoning yo'liga birgina qarash orqali, birgina tavba orqali barchasini kechiradi Xudo. Bundan ortiq rahimni qayerdan topasiz? Bundan ortiq rahim yo'q bu dunyoda. Shuning uchun ixtiyorni beribdimi Xudo? Tanlov o'zimizni qo'limizda. Nafas olar ekanmiz, tavba qilishga hech qachon kech emas.